Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati tomonidan joylarda jinoyatchilik muhokamasiga bag'ishlangan tadbirlar tashkil etilmoqda. Ana shunday tadbirlar Bag'dod tumani va Qo'qon shaharlarida tashkil etildi. Bag'dod tumanidagi Bo'ston dahasida sodir bo'lgan qotillik jinoyati ko'pchilikning yuragini larzaga keltirdi. Spirtli ichimlik ta'siridagi gumonlanuvchi jabrlanuvchi bilan arzamagan gap ortidan janjallashib, uni pichoqlab qo'ygan. Sarxushlik sababli ko'z ochib yumguchi fursatda ro'y bergan bu mudhish jinoyat ikkita oilaning boshiga og'ir musibat olib keldi. Jabrlanuvchi olgan jarohati oqibatida vafot etgan bo'lsa, uni jarohatlagan shaxs esa bugun afsus va nadomat chekib panjara ortida o'tiribdi. Aslida bu jinoyat sodir bo'lmasligi ham mumkin edi. Qachonki jamoatchilik xushyor bo'lganida, atrofdagilar loqayt qaramaganida. Mazkur mudhish jinoyatning sabablari Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasi viloyat prokuraturasi rahbariyati tomonidan mahallada keng jamoatchilik ishtirokida muhokama qilindi. Jarayonlarda so'z olganlar jinoyatning yuzaga kelishiga shart-sharoit yaratib bergan omillar, uning oqibatlarini chuqur tahlil etib, spirtli ichimlik insonga doim zarar keltirishi, janjalga sabab bo'lishi, odamzodni tuballikka yetaklashini alohida ta'kidladilar. Yuqoridagi holat ham mahalladagi noqonuniy faoliyat olib borgan, buning ustiga spirtli ichimlik sotish va quyib berish bilan shug'ullangan do'kon oldida boshlangan. Achinarlisi, shu atrofdagi jamoatchilik va mutasaddilar bunday faoliyat turini to'xtatish bo'yicha hech qanday ta'sir choralarini ko'rishmagan. Xuddi shu kuni Qo'qon shahridagi Turkiston ko'chasida ham ikki fuqaroning oddiy dahanika jangi pichoqbozlik bilan yakun topdi. Natijada jabrlanuvchi jiddiy jarohat olib, shifoxonaga yotqizildi. Ming afsus, shifokorlar tomonidan ko'rsatilgan shoshilinch yordamga qaramay, olgan jarohati oqibatida vafot etadi. Ushbu jinoyat ham Qo'qon shahrida viloyat ichki ishlar boshqarmasi rahbarlari hamda keng jamoatchilik ishtirokida tahlil qilindi. Aslida bu vaziyatda fuqarolar bosiqlik bilan gaplashib, bir-biridan uzr so'raganida vaziyat tamomila boshqacha bo'lishi mumkin edi. Hozirda yuqoridagi holatlar yuzasidan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.